2022 yılı ishlab chiqargan Kia Bongo avtomobilimiz 10-chi oyda ishlab chiqargan ekan obunachilar. Mana qo'shimcha o'zining kamerasi bor ekan. Bu endi aka registratormi? Parasot. Ha, haligi nima distansiya saqlab yuradi. Ey, nimasi bor hali? Cruise control bormi rolda? Cruise control-a, xullas, full ekanda bu. Mana inamarkani zo'ri, Kia Bongo'da zo'ri mana gruzovoy. Balonlar yangi, hamı yok yangi ekan pashta. Mashina minilgan desam bo'lmaydi. Ha, propan, propan. Salon holatlari kelsa hamı full ekan obunachilar. 18000 kilometr yurgan ekan obunachilar. Hamı yok ishlaydi ekan. Cruise controller hamı yok ekan. Bu palasani nima qilib yurar ekan? O'ng qo'lga, chap qo'lga o'zi roldi. Avtomatik ushlab yuradi. O'zi kontrol qilib ketadigan nimalariga datchiklari ekan bu obunachilar. Mana ko'rasizlar, qo'shimcha kabinasi ham bor ekan, kabinasi ham katta ekan. Bort 3 metrli, 3 metrlik ha bular. 285 bo'ladimi? Ha. Pasiyalar tushmagan. Propan motor ekan, obunachilar zashtalarini ham ko'rasizlar, chiroyli qilib qo'ygan mana. Zapaskalari ham shunday turibdi, tushmagan ekan oldi, orqa, butun ekan mana. Balonları hem yangi iken. Bana o zaştalardan görüyorsam zor koyuyan çıralı kılıp. İlacı olsa meşeydem de tosup koysam onu ondan sonra su uçuşmasa zenginlemeydi. Prepan özü yakışı da. Prepan özü zor obunacılar. Moşinan yongen yan bilinmedi mi? Ha yendi yondu. Prepan eken zavatskoy prepan obunacılar. Suraslan salafani ham tortilmagan, hali salafani ham yechilmagan ekan. Bir ham ash Koreyadan olib kelibdi. Mollargacha yonar ekan obunachilar. Zo'r. Havas qilsangiz 32 ming dollar kami bor ekanda. Puliga yarash ekan. Puliga arziydigan mashina ekan lekin. Komfort dahşat ama. Telefon numaraları aka? 90'lı aka. 90'lı? 332. 332. 82.00. Aka bitta zapravka bilan nechta kilometr yurasiz? 500 lira. 500 lira da. Nechtalik endi balon? 83 tali. 83 tali. Obunachilar 83. 83 litrli balon ekan, 500 kilometr bitta zapravka bilan yurar ekan obunachilar. Ko'ra olasizlar, shu zo'r mashina mana. Kiyani yangisi mana. Aka bozoringiz bo'lsin. Ishlaringiz omad. Viloyat Qorontepa tumanida istirohat bog'ining yonida joylashgan bebel seximizga obunachilar sizlarga taklif qilamiz. Mana shu yerda ko'rib turgan bebellarlar hammasini qilish beradi. Telefon qilib zakaz qila olasizlar. Ekrandagi nomlarga telefon qilsangiz, Telegram raqamlarimiz bor. Bizning kanaldan desanglar, vodiy bo'lib obязательно dastavkalarimiz bor. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari. Mana bugun Andijon mashina bozoriga keldik. Sizlarga hozirda Hyundai Porter va Kia Bongo narxlarini tanishtirib o'tiramiz. Video davomida like bosib, obuna bo'lib, kommentariya qoldirishingizdan chiqmasin. Qani bo'lmasa ketdik. Hurmatli obunachilar, 2014 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobilimiz. Balon holatlari yaxshi, yangi ekan pasti. Cho'klari ham zo'r. Mana ko'rasizlar. Salonlara gelse eşik tene açılarken çöt gidi diyor. Yürgenlik kursatlar mı sizler ya? Orta mı kına? 141 mi 830 yürgenlik olmalı açılar. Okey kaçmak oldu bu üç. Kurorlar motoru Hyundai Starex motor eken. Starex motor dedi. Propan metan gibi yürgenlik olmalı açılar. Cidçe çıkarı gez. Harajat qilib qo'ysanglar 50 dollar 100 dollar u yoq yaxshi bo'lib ketadi. Bu bort uzunidan aka qo'shimcha bagajnik yo'q, shunga 320 uzunlikda. Agar mayaga qo'shimcha nimasi bo'lsa salonda 3 metrga to'g'ri keladi. Metan gazimiz, orqa balon holatlarimiz ham yaxshi, yap yangi ekan. Propanni ko'ryapsizlar obunachilar, narada propani bor ekan.
Mana orqasida turbalarni ham qo'yib takalarimiz udar eganda kuchli udar bo'lmasin deb chiroyli qilib zashtalar bilan qo'yib qo'yibdi. İkide metangaz eken. Akümülatörler hem yenge eken. Propan gürü aldılar ama bunu açılar. Ooo ne katta propan var eken. Aşı da propan bana ooo ne de propanımız var eken. Bir kator kürsatı koyarımız yana. Ana propan. İkide zapasma balonu var eken en kızı. Zor eken bana. Zapaska balonlari bilan. Mashinaga o'zingizlarchi, mayagimda qilib korobka qildirsanglar, mana mana uni yopib turadi. Qor yoqqanda mayaga rasa yomg'ir sachraydi, mana mana mollar ham chiqib qopti. Osilib qopti. Mana qatirib qo'ydik. Qatmabdi. Mana qatirib qo'ydik. Narxini so'raylik endi, narx qancha ekan? Hurmatli obunachilar 15 000 dollar kam var ekan. Qiziqqanlar, olmoqchi bo'lganlar telefon qila olasizlar, hozir telefon nomerini yozib qoldiramiz pastga. Telefon nomerini aytib qo'ying, biroq 33 li 881 881 81 81 81 81 akamizga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz besin aka. Hurmatli obunachilar 2010 yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo top toza ekan. 1 tonna 200 gruzi bilan ko'tar ekan. Old resort. Ko'rasizlar, balonlarni ham kattasidan qo'yib qo'ygan chiroyli qilib. O'zgartirishlari bor. Salarkada yurayotgan mashinamiz bu. 7-8 salarka ishadi. 100 litr, 100 kilometrga 7 litr, 8 litr salarka edi ekan. Balonlari yap-yangi obunachilar. Mana bortlarini ham ko'rasizlar, chiroyli qilib akalarimiz tayyorlab qo'yibdi. Zavodskoy ekan, tayyorlanmagan ekan. Mash turishida shunday Koreyadan kelgan, nimadan keladi bu? Yaponiyadan-a? Koreyadan keladi. Koreyadan kelam ko'proq. Olaring. Akkumulyatorlarni ham ko'ra olasizlar, yap-yangi ekan. Koreyskiy ekan, Hashadan kelgan prior. Rusollargacha bor ekan. Bekmi mashina? Bek. Bo'l. O telefon nomlar. Narx qancha? 16.5ga beraman. 16.5 ming dollar ga berar ekan, kelishib tortishib olasizlar. Mana telefon nomlarini ko'rib tursizlar. Kia Bongo so'raganlarga. Nargisi 2014. Hyundai Porter avtomobilimiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Obunachilar, balonlari yap-yangi ekan. Bu ham prema Koreyadan kelingan ekan. Umuman haligi tayyorlov degani bozorga tayyorgarlik boshqa narsa yo'q mana. Balonlari yap-yangi ekan obunachilar. Mashinamiz ochiq ekan lekin. Hamma yo'q, elektronika. Yurgani qancha ekan endi? Endi narigi mashinaning yurganini aytib o'tib ketmadik-a? Hozir so'raymiz qator obunachilar. Shoshilibmiz-da. Mana qo'shimcha bagajniklar bor ekan. Spalni xona deb qo'ysa ham bo'laradi. Uzunligi, bort uzunligi 3 metr ekan. Narginisi 320, 330 bo'ladi. Ha, bunisi 330 ekan obunachilar. 3 metr 30 santimetr, bunisi esa 3 metr ekan. Nargini yurgani qancha? 176. 176 bu chi? 247 ming yurgan. Bunisi 247 ming yuribdi obunachilar, nargimiz 176 ming yurgan ekan. Kia Bongo. Balonlarga kelsak, mana salarkani ham ko'rasizlar, bokni ham zo'r qilib qo'yibdi. Zo'r joyga o'rnatib qo'yibdi ana. Buni yili necha dedingiz? 2014 dedingiz-a? Hyundai Porter. 2014. 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqa olasizlar, telefon nomerini qoldirib qo'yamiz. Narigisi Sarex motor. Uchinchisimi? Ha. Hozir bunisini ham zo'r qilib o'tib ketamiz. Bu nomer ham shu bir xil narigi mashinamiz mana. Bemalol telefon qila olasizlar akamizga 24 soat aloqada. Bu dvonniklarni keyin qo'yib qo'yasizlar, ha? Qo'yib qo'yasizlar prosta. Ha, narigisini ham qo'yib qo'yibdi prosta. Yili necha buni? Yili necha aka yili? 2014. Obunachilar 2014 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter Hyundai Porter mashinamiz. Motor Starex motor ekan, yangi qo'yilgan dedi. Starex motorda
ham metan ham propanga yurar ekan. Elektronika, kondisioner hamma yo'llar ishlaydi lekin. Moruldagilar ham ishlaydi obunachilar. Ikkiluchi yo'q ekan. Qo'shimcha kabina mana. Salon holatlariga kelsak, o'ta go'zal, ideal darajada. Zo'r va ahlilar ko'rasizlarmi? Vol pol hamma yo'q ishlar ekan. Balon holatlariga kelsak, balon holatlari ham yap-yangi obunachilar. Bortga hali hech narsa yuklanmagan, tayyorlanib ham chiqdi bortga. Ham metan, ham propan ekan. Bu propanni qayerga qo'ydik akalarimiz? Ko'rinmaydi propan. Ham metan, ham propan dedi-yu. İyi, propan topanmasın ya. Aha, metan dozu şekli. Metan dozu mu ki? Ya metan dozu iken, propan koysayım yürürken. Her şeyini moslaştırıştı motorda. Bunun arka ne çıkın? 17.000 kamatır bir an. 17.000 dolar kamı var abunacılar. Abunacılar bunusu 16.000, bunusu 17.000 dolar kamı var. 2010'da kança diyorduk? 16.000 bir an. Uni ham 16.5 dollar kam bor, o'tib berar ekan obunachilar. Bemalol akalarimizga aloqa chiqarasizlar, mashina nomini. Yaxshi ko'rsatdim-da, yaxshi yomon boshlar. Ha, hamma yo'g'ini chiroyli qilib ko'rsatdik. Berish beradi. Mana 3ta portali avtomobilimiz bemalol aloqa chiqib qiziqqanlar olorasizlar telefon qilib. 2012-yilda ishlab chiqargan Hyundai Porter avtomobilimiz obunachilar. Motor o'ziniki ekan. Almashtirilmagan, Starex motor qo'yilmagan. 3 metr bort uzunligi. Balon holatlari kelsak, yangi balonlar ham. 2 ta metan gaz. Shu gulishi tilinchicha svarka qilib yamab qo'yish kerak-ku, xolos. Balonlarni ko'ryapsizlarmi, uni nimalarigacha turibdi, hali rezinkalarigacha. Mashinamiz yaxshi, chiroyli. Go'zal darajada. Yurgani 19738 km yurgan ekan obunachilar. Qo'shimcha kabinalari bor mana spandel xonalarigacha. Bemalol yotib dam olib ketasizlar. Narxi necha pul endi aka? 15.000 dollar ozgina o'tib berasizlar. O'tib berar ekan akalarimiz. Bemalol telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Telefon nomerlari aka? 93li. 788. 0910. 24 soat aloqa? Aha. Bo'ldi, 24 soat aloqa degan akalarimiz. Faqat naqd pulga sotiladi obunachilar. Kredit, bank, bunaqa yo'q ekan. Faqat naqdga deyapti. Chunki akalarimiz o'zlari olib kelib, o'zlari sotishadi shu yerda Andijon mashina bozorida. Obunachilar 2012-yilda ishlab chiqargan Hyundai Porter avtomobilimiz. Xaladenni so'raganlarga, mana Xaladenni ham ishlaydi. Xaladenlilar ishlaydi obunachilar. Metan propan yurar ekan mashinamiz. Balon holatlariga kelsak, balonlari yangi ekan. Ko'rasizlar, akkumulyatorda ham zo'rini qo'ygan mana, yap-yangi akkumulyator. Balonlari, orqa balonlari, oldi balonlari hamma yo'q yangi ekan. Mana metan obunachilar. Bu narada metani turibdi-ku, narigi tarafda shekilli propan. Hozir salon holatlarini bir qator ko'rsataylik. Salon holatlari kelsak, a'lo darajada. Yurgani 424576 km yurgan ekan obunachilar. Chexollar ham qo'yilgan, qo'shimcha kabinasi bor. Hozir ichki holatini ko'rsatamiz, Xaladenni ichini. Mana akalar, Xaladenni ishlayapti. Hamma yo'q joyda dedi akamiz. Zo'r mana. Xaladenni so'ragan mashinalarga, akalarimizga mana Xaladenni mashinada sizlarga obzor qilib o'tyapmiz. Mana qo'shimcha nimalari chiqadigan joylari ham bor ekan. Shunda oyog'ingizni qo'yasiz, chiqib keta olasiz. Hamma yo'q ishlayapti-ku. 100%.
Mana yon boshda qo'shimcha eshiklari ham bor ekan obunachilar. Chiqib chiqib tushib yurmaysizlarmi, eshikni ochasizlar, naradan chiqa olasizlar. 2 ta metan gaz. Narada propan mana. Propan qani buni? Ha, ichkaridagimi? Bo'ldi. O ichkaridagi, shu o'rtadagi propan ekan obunachilar. Endi bu mashinamiz narxi qancha aka? Narxi. 13000 deb beraman. Bunisini almashtirib olasizlar endi, bitta tushib beradi shunisiga. Qanchadan 13000? 13000 deb beramiz. 13000 dollardan o'tib berar ekan obunachilar mana Haladendi so'raganlariga mana. Haladendigidan bo'lsin, Haladendidan bo'lsin deb so'rayotgan akalarimiz 13000 dollardan o'tib berar ekan. Hozir telefon nomerlarini bir qator qoldirib qo'yamiz. Telefon nomer 99lik 030 2741. 24 soat aloqadami endi bu? 24 soat aloqada ekan, akamizga aloqaga chiqib telefon qila olasizlar. Ko'pchilik Xorazmdan, Samarqanddan so'rayapti, mana Haladendidan bir qator ko'rsating deganlarga mana ko'rsatyapti sizlar uchun. Aloqaga chiqib bemalol kelisha olasizlar. Bozoringiz bo'lsin. Hurmatli obunachilar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan bu bes Haladendi. Haladendigi yo'q mashina. Haladendigi yo'q ekan. Yuk bord tent deyilar ekan, Starex motor ekan, yangi qo'yilgan ekan obunachilar. Oltita baloni ham yangi ekan, akkumulyator ham yangi ekan obunachilar. Qo'shimcha kabinalar sizlar bilan. Mashinani ichki holatlari, salon holatlari mana ko'rasizlar. Bemalol. Qo'shimcha kabinalar ham bor, konditsionerlar ham ishlar ekan obunachilar. 2 ta metan gaz, adashmasam. Qishda kunida yaxshida yuk pik tashigani, tovar tashigani zo'r. Yomg'irli kunlarda, qorli kunlarda deydi. Faqat bu metanga yursa kerak. Metanga yuradi. Salarkani nimasini ko'rmayapsiz, bochkasini. Faqat metanga yurar ekan obunachilar. Akkumulyatorlari ham kattasidan qo'yilgan yangi ekan. Mana o'zini akkumulyatori mayaga kelib to'xta desam, yo'q, o'ziniki ekan. O'z mana qazavatchisiga o'tishar ekan, o'zlari kattalashtirilgan. Kattalashtirilgan. U portellardiki mayadan bo'ladi, mana yarimi bo'ladi, kichkinaroq bo'ladi. Katta qo'yishibdi. Yurgani qancha aka? 144000 yurgan ekan obunachilar. Narxchi? Yangi Starex motor. Ha, narx necha pul? 15000 dollar kam bor ekan obunachilar. Bu ham 12ga 2012-yilda ishlab chiqarilgan. 133 motor ekan obunachilar. Balon holatlari yangi ekan. Biz hamma mashinalar yangi chiqyapti balonlari. Bir qator aytib o'tgan yaxshi, 330 bort uzunligi. Qo'shimcha 320 deylar ekan. Qo'shimcha kabinalari yo'q obunachilar. Balon holatlari a'lo darajada ekan orqasi, bittasi a'lo darajada, bittasi yangi ekan. Endi oladiganlar, qiziqqanlar kelib, olsa, xarid qilsa bir qator o'zlari ham ko'rib olaradi obunachilar. Biz aytamiz mana yangi deymiz, ichkarisidagi eski bo'lib chiqyapti, bittasi yangi, bittasi eski bo'lyapti. Ya'ni aldaslar deb aytib o'tmanglar. Bu balonimiz ham a'lo darajada ekan, nargiznisi tugi pasht tugab qopti. Shaffof 2 ta metan gazi bor. Salon holatlariga kelsak, hamma yo'q joyda ekan, ishlar ekan, konditsionerlari bor ekan. Buni narxi necha pul aka? 15000 kami bor. Bunisi ham 15000 dollar kami bor ekan obunachilar. Bemalol kelishib tortishsizlar, arzonroqqa ham beraveradi endi akalarimiz. 15000 bo'lmasa ham 13000 ga, balki 12000 ga berar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobilimiz mana. Yangi, yili yangiroqdan so'ragan. Starex motor, metan propan ekan obunachilar. 300 talik gaz balon bor deyapti. Salon holatlari kelsak, a'lo darajada salon holatlari ham. Qo'shimcha mana kabinalari bor. Yurgani qancha yurgani? Yurgani qancha? Bu ham bo'lsa kerak. Ha, Starex motor. Yurganini bilmaydi ekan. Balonlari yangi ekan obunachilar. Oldi balonni ko'ryapsizlarmi? Saqa diskga qo'yib qo'yibdi. Mana. Porterda saqa diskani birinchi marta ko'rishim. Propanni ham hozir ko'rsatamiz propanni. Propanni ko'rsatamiz obunachilar. Zapaska baloni bor ekan. Bunda ham zapaska baloni bor ekan, 2 ta zapaska baloni bor ekan, 3-uchinchisi yo'q ekan obunachilar. Propan qayerda ekan, eng qizig'i. Bu metan bo'lsa.
Propan narigi mi ekan? Bo'ldi obunachilar, bu zapaska emas, bu propan ekan, mana. Ha, topdik. Bu propan ekan, zapaskaga o'xshatib qo'yibdi. Boplab toma. Propani bu ekan mana. Bunisi propan, ikkita metan gaz. Uchta mashinamiz akalarimizdan o'z telefon nomeri bitta bo'ladi. Telefon nomerini aytib o'tkazamiz. Bu narxi qancha endi 2014 aka? 16,5 ming dollar kam bor ekan. Endi shu uchastkaga bitta nomer aytib qo'yasiz endi. 97 ekan bu narsa. 053 0 53 0 1 11. Bemalol akalarimiz aloqaga chiqib kelishib olarasizlar. Bozorlar bersin aka. Hurmatli obunachilar, shu bilan videomizga yakun yasaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Borilarga shukr, hammalarga rahmat.